Man ketdim. Mayli. Пока, salim mani jama. Charchamen. Rahmat sizam. Maniki настоящий. Bilaman, настоящий. Man dedim. Sizam sig'asiz dedingiz. Man kichkina xohlamayman место. Manga katta место lar yoqadi. Целый место lar yoqadi. Yorug', keng bo'lsa u. Tor joylar yoqmaydi. Mashqli tema boshlandi. Tema. Bizada hamma temadan bu. Salom, земляк. Ishlar yaxshimi? Serdar yaxshi-ku. Shu temaga. Qaysi temaga? Salom, земляк. Ishlar yaxshimi? Maniki shunaqa, lekin futbol поля. Вообще. Ha, deb qo'yaveramiz. Siz joning, man u yuragingizga mani bir kun sig'dira olmaysiz. O'zi bir kunga bormayman uzoq. Salom alaykum, земляк. Chiqdimi bugun boshqachasiz? Chutkimi? Yo'q, конечно, boshqacha kelyapti просто. Qo'ying. Ham deb qo'ying. Qoravoy deyishga ham qo'rqib qoldi odam. Kecha urishib tashladingiz sansirab hazil qilganimga ham. Yaxshi qilganman. Salom alaykum, земляк, baron. Deb qo'ying. Mana shu labim kuydi-da issiq choy ichib. Дискомфортный his qilyapman o'zimni. Shahrisabz qirolichasi. Qirolichalar bir tarafdan to'g'ri aytdingiz. Qirolichasi deb. Yo'q-e, xafa emasman, joni. Man xafa bo'ladigan odatim yo'q. Потому что siz bilan qarindosh emas biz-ku, sizdan xafa bo'lsin. Xafa emasman. Moskvaga qachon? Moskva juda uzoq joyga emas. Kimsiz o'zi вообще? Asliddin, salom. Salom alaykum. Keling, mehmon qilamiz. Keyin o'sha kun sizlarni topolmaymanmi? Telefon qilsam kutib oladigan aeroport anaqada, poyezd vokzalda man kelmasanglar kutib olishga. Sizga hamma narsa yarashadi. Juda go'zalsiz. Har bir ishingiz, xarakteringiz, qiliqlaringiz o'zizga. Серьезно? Joni, rahmat. Земляк qizman. Земляк.